800年前，大漠南北的草原上有许多部族，其中 İçideki çoğun kabilelerden Kereyler, Merkitler, Tatarlar, Naymanlar, Mongollar 5 çoğun ulus deb atalgan. Hem de ular öz aldığı tirikçilik kılıp bir-biriga beqinmagan edi. Altın xonligi ularga qarata parchalab boshqarish va balog'atga yetgan erlarni qirishdan iborat qirg'inchilik, bulamchilik siyosatini yo'lga qo'yganlikdan Mo'ng'ul ulusi hatto ularning necha avlod qolganligi qon to'kib jinidan ayrildi. Necha avloddan qolgan bu qonli qisos yayloqda uzun muddatlik ichki tashqi urushlarni paydo qilgan edi. Tömürçün öge! Sizler Tatarlar, tört ayak ismiydin la! Tatarlar bilen Moğollar mengü inek ötümüzün yemedim! Hem de beni Georges ıstırık tutmayın neyse! Ambagay! Ben ılık Altın Han'ın fermanı boyunca ordunun sendeki asillerini öldürmekçi! Hamakat! Kandak! Ölümden korku atam sen? Tüy! Allah'a kedişim ne? Ben Ambagay gözümle ne kısam? Moğol evladı bulmayın de! Ambagay, asallı ölü olaydı gelmeden. Yak, sana ölüm azabını trektir bozup tehdit koyay. Kirala, onu çağır mıklanla. Suyunu istim boğan Moğollar herkes düz tutmaydı. Aman bir günü bir bahadır çıkıp senlerdeki canlatlarını çağırmakta mıklaydı. Tırnakları kayrılıp parmakları tutulup hatta üzüm kesimi bu kısasını anmayı kanmaydı. Miladiye 1146 yılı Moğol kabilesinden Ambagay qolgan bir necha navkar bilan Tatar kabilesiga qudilishga bordi. Tatarlarning oqsoqoli To'mirchin o'yga Ambagayni bog'lab oltin qonliqiga olib berdi. Rahimsiz Shizonxon uni chaharmiqda tirik mixlab o'ltirib etdi. Aman bir kuni yayloqdan bir botir chiqib, salladek jallatlarni chaharmiqda mixlaydi. Tırnakları kayrılıp, parmakları tutulup, hatta üzülüp kesimi bu kısasını almayı kalmaydı. Çingiz Han'ın asli ismi Tömürçin bulup, Polat Tömür diyen ma'noda Moğollarning Qiyan kabilesidan edi. U 1206 yılı bütün Moğol yaylaqlarını birlikka keltirib, yaylaqda o'sib yetilgan bir ulug' siyosiyon ham harbiy olim bo'lib qoldi. Dunyoda u bir mangulik nomli, ya'ni zamonasining jahon argisi Çingiz Han degan nomni qoldirib ketdi.
Qiyon qabilasining oqsoqili Yasugayning nökeri To'xto bo'laman. Xo'jimiz shundoq topiladi. Biz yayloq odati bo'yicha kelinchakni bulab ketamiz. Kelinchakni tashlab qo'yib, darhol ketinglar. Aka, qanday qilamiz? Biz 12 qurolli odam bor. Ular 5 odam tursa, endi qo'rqamiz. Unda dema. Bu ularning yayligi. 57 da 500 odam deb qolsichi. Üstüge stok. Tüge stok. Tüge stok. Ölüm. 5-10 gün anlık erkutun bana bulmayla sizni bulab ketadigan bo'ldi. Chiladi. Dallardagi qilish emasmi? Tomirlarda iqotqani erkak qil emasmi? O'g'il yigit otga mingan. Misra qilishlarimiz bilan marklarni botilgan bir kesib qo'yaylik. O'zimni deb sizlarni o'lim tutib bermayman. O'ylamabdi men. Rizqimiz mushayich qo'shunga o'xshaydi. Ko'k tog'ri, bola qozonning chiqman Chiladining beshik keladigandu. Chiladi. Sizlarni qil. Lekin yayliqda o'tirib bo'lishga munosib emas. Bu men kelgan chamcha. Buni elib darhol qilsin. Canları aman kalsılar. Sizlerge ne yapar olada? Kızlar bilen ağ çıkınımla teyar bolayıverdi. Öyle. Çilge. Bana bir at bilen bir kılıç verin. Aga, beni numus koymakçı mısın? Ben bu korkmayın! Yaşlı gelmek için bu geldi! Geçtik! Demedim mi? Öldük ama oldu! Çilge, tez kaç! Merkitlerin gazap otunu kozgusun. Bu ot Yasugayni köydürmezsin. Bunu tutun la! Yürü la!
bo'lasiz? Ular nima uchun sizni qo'g'laydi? Ular o'ltirayotgan kishi kim bo'ladi? Erim. Erimiz? Ha, erim. Yanına toy qilib uni o'ltiribdi. Uni kim o'ltiribdi? Yasugay. Erimizni Yasugay o'ltiribdimi? Men uni yayloq botir deb biletdim. Ammo u chilbirdimi o'tagamiz nima ekan? Biz hammamiz Mo'ng'ul qiyon qabilasidan bo'lamiz. O bizning oqsoqolimiz Yasugay botir. Yasugay bo'lindilar. Yasugay. Ular zot kimlar bo'g'iydi? Nemishqa nomlarini setib, kelinchak bo'laydi. Og'a, bu cho'qim bizning boshqa qabilalar bilan bo'lgan munosabatimizni buzish niyati bor raqiblarimizning ishi. Ularning unda qor niyatligini bilgan bo'lsak, boya hargiz rayim qilmaydik. Berib ularning kallasini olayli. Ular to'shqandek bardigan yerlarga allaqachon berib oldi. Siz qaysi qabiladan? Ismingiz nima? Erimiz kim? Qo'ng'irot qabilasidan. Ismim Erim. Erim Markit oqsoqlining inisi. Chilada bo'ladi. Meni qutqizag'anlar Qashqarlar. Yasugay. O bek chiroyli gap. Sizada qo'ng'irot Soyib Jamoldan boshqasini olmayman deb qasam qilmagan edilar. Ko'k davrim mana oldinlarga ep gapdi. Yo'q, men Markitlarning umriga o'tib bo'lgan odamman. Biroq o o'ldi. Yo'q, o qochib ketdi. Yuring. Biz bilan keting. Ko'proq odam bilan kelgan bo'lsak, o'yinni Yasugay bulab ketamaydi. Buni obdan bo'ldi-ku. Silishi bo'lganda asli Yasugayni balog'i tiqmoqchi edik. Mana endi balog'i tiqildi. Markitlar endi uningga jon tikadigan bo'ldi. Yo'lla. Chup. Chup. Cemal'ı teyip atla! Seçebek, ular nima bo'pti? Yasugay Markitning xotinini bulab ketdi. Targ'utay, berib tayyorlik qil. Ha? Nimaga tayyorlik qilaman? Urushga tayyorlanmamsan. O Markitlar oqsoqolning inisining xotinini bulab kelsa, Markitlarni o'chamaydi demsan. Yasugay, bir xotinni deb Markitlar bilan texmo o'shakashmoqchimisan? Biz Mo'ng'ullarni sen yana qirg'inchilik qirdog'iga ishtiray demsan? Nima? Markitlarning qilichidan belki qo'rqib ketgan o'xshamsan? Kulishma! Yasugay, Markitlar kelinchakning bulab ketilganligini bilsa, Mo'ng'ullarning beshig'i yana nayzi qilishadi. Biz ular chiqilmagan chog'ladimi? Mo'ng'ullar nayzi qilishlarini dardini ostotdimi? Foydani salla oladigan ish yo'q. Dardini hammaylar tatimiz. Gap angla, u ayolni darhol opirib. Sen Xuljin Zalxanni o'zgarsan. Nima? Seni bexil, oshko'z da'vatiman.
Yasuke! Ro'yimni bu olmasdi! Kim oldu? Kön ağızga amma, o merhum Kaan amma aynan yarmasın evrisi, Targutay boludu. Hürmetli sahibem, ismim Guakçin. Bugünden başlap huzurlarda, hizmetlerde bolumen. Çarşlarını yeni kelin siyaqıt yasap koyay. Şunda kısıla. Öğünle vaxtınca analarına uyu ornadı bilgeyla. Pah, men deyen çıraylık çaş bu. Xuddi onun deryasının ilkınlarıdek. Yesugayın mumusunun koğratlarının sayıp çamallarıdan edi. Biz Mongollar burundulla koğratlar bilen kuduluşup kelgen. Yesugay hocam qasam qilib, Qo'ng'ratdan boshqa ulusning qizini olmayman deydigan. Shundoq, mushu kunlarda biz tatarlar bilan to'la urushib turg'ashqa, kun chiqishga borilgan yo'llarimiz uzildi. Yaylaqdagi yigitlar 13 ga kirsa o'linadi. Yesugay 28 ga kirib, yana o'qishdak shuraydi. U ko'z oldimda cho'ng bo'lgan. Bu ishga mendek dedakning yurki etishdi. Tilaganga beradab tikan, ko'k tangrim sirini esib qitdi. Yaylaqdan bulab kelgen kelinchak to'yilishib olgandimi aziz deydi ekan. Sizga bek chiroyli kelva. Yasugay haqiqatan taniydi. Yasugay Mongol qiyin qabilasining oqsoqoli. Oltin urug'ning avlodi. Haqiqiy botir. Botirga sahib Jamol jir bo'ladigan shuda. Sahibam, Yasugay janggohda qanday ko'si nit qilmaydigan azmat bo'g'ini bilan o'zi kuyimchan, bag'ri yumshoq odam. Sizlar uni yotliq bo'lsa, albatta baxtlari ichiladi. Hem Allah ambagayının avlatları, Tayçoğut uruğunun batırları, Qina hazır, adamlar Allah'ını başlatmayan Allah, Yasugaydaki opasını öldüreyli. Yürü ola, yürü ola, yürü ola, yürü ola! Mama, Silazade men qilma odamlar. Manap, Yasugay, ümitlerini yedi koydu. Men hammani bilib bo'lgan. Mama, Gapni anla. Odamni o'ldirdigini faqat qilishla emas. Yana vaqt bilan sabrchanligim bor. Bu ishni eg'izga olma. Bara. Ata Yasugay bilan heliq bulab kelgan ayolning to'yi qatnashishga tayyorlik qil. ma'qul. To'xtuğa, Mərkitlərinin 3 əcdadının royuğa, həm Mongollar öldürüb etken çiləri bilən Mərkit batırlarının royuğa qəsəm qılımən ki, ardımız üçün Mərkitlər Tatarlar bilən birleşib, barlıq Mongol ayallarını bulab kelib, xotun, toqal, qul, didak qılımız. Uçurğanlıqı Mongol ərlərini birini qoymay qırıb etimiz. Sakal, Mərkitlər biz bilen birlə Mongollar hücum qilishga qo'shildi. Mərgücün Səgültü yaylaqqa berib Tatarlarning hammasini boshlab kel. Bu qitim ambag'ayning urug' pushtini birini qo'ymay qilib etaman. Chapsa bu, hop!
Aksaklı Yasugey yaylaqqa kelin bulashqa kelgan niqobliklarni mag'lub qilib, Qing'irot Said Jamoli o'limni qutqizib oladi. Shuningdan boshlab u yosh, ham go'zal, nomi tarixda mashhur bo'lgan bir rafiqaga ega bo'ladi. Lekin bu ahvol oltin urug'idagilarning ichki qismida Toychug'ut jamiyati va Jurkin jamiyatidagilarning noroziligini ham qarshiligini qo'zg'aydi. Hamda markitlar bilan tatarlarning Mo'ng'ullarga bo'lgan qattiq urush adovatining kuchayishiga sabab bo'ladi. Shuning bilan bu ikki o'lisdikilar o'zaro ittifoq tuzib, Mo'ng'ul qiyon qabilasidagilarga qarshi keng ko'lamli hujum qo'zg'aydi. Senin kasaptan Moğollar yana kan döküşke mecbur kıldım. Şum aksın şum. 15 yıl ilgili tömür için ögü tutup da gelen adam sen bulman emez miydi? Kan kısasını Murat'ın almay koymayım ben. Esiri bardı, 15 yıl ilgili merhum Kağan Ambağay, Akkumullik bilen bir neçe nökerini elip Tatarlar bilen kuduruşka bağlan. Lekin Harmiyet Tatarlar aksıklı tömür için öge merhum Kağan'ı bağlap altın halık kapırıp bergen. Rahimsiz altın halı Şizul merhum Kağan'ımızı çağırmakta trik mıhlıgan. Tatarlardan sırasımızı alaydı. İkinci yazda Moğolların Qiyan kabilesi Tatarlarga urush qo'zg'adi. To'shqan o'xshamamdi. Oy, hocamning shunday chaqdi bo'lmag'ini qarmandag'an. Avoy, Islahxon,
Sizlar qo'ng'iratlar bundaq urush sepishlarga ko'namaysizlar, aqchim. Oysizlar, asta yasla. Men xotin bo'lgan ekanman. Ko'k tag'rining irodasiga bo'ysunmay ilojim yo'q. Urush tag'dan qolib chiqqan toshga o'xshaydi. Uni hech kim to'siy olmaydi. Ilohim. Qarindoshlarimiz urushda zafar quchib. Ammo eson qaytib kelgay. Körüp bakay. Bugün sıkıntı oldu. Ekle. Balımı koladı kimin iken? Uyul kan iken. Yakay. Tuğ sepilen ködür iken. Ölün. Kan sıçkılamaz. Bana tuğ bebek sıkıntılağın uğurturup veripsiz. Tuğ biz Moğollarının canı ilahi. O Cumhurbaşkanı çoğun dünyanın sinsi getirdiğin batır buludu. Balığı ısım koyuyor. Oğlum, ben Tömürçin ögeli tutup gelgende tuğuldu. Şuna onu Tömürçin de ısım koyaylı. O Tömürçin de pataşka münasip. İsmi cismine layık Tömürçin.
Temirchin o'rganing yolg'iz qolgan o'g'lisan. Seni bekib cho'ng qilaman. Uzoq o'tmay biz yana qaytib kelamiz. U chaqda qon to'kidigini, zarlaydigini, o'lidigini biz emas, balki Mo'ng'ullar yasuvgan. Ben atqam. Sen sağlısı attın, ben beşik attım. İlik elbette benim buludu. Ben yıkıtmagan bolsam, sen onu herkes kömekti. Ben tek küzmügen bolsam, o onu bırak geçip gittetti. Ondak bolsa, tam bir şeyli. Beni yıkıt alırsan, şunda kılaylı. Yıkıt alırsam çok. İlikni sen ip gitsen, eğer ben seni yıkıt alsam, ilikni hangi maynağı verirsen. Makul, kile. Dipon turmam sen? Yıkıt algan adam ilikni ap ketidi dedik. Lekin qandaq bo'z yengen hesap bo'ldigini deyishimdi. Qandaq bo'z yengenlik bo'ladi. Yeb yotgan adam yengen bo'lmas. 3-2 mayda yıksan yengen bo'lsa. Tura, eng og'ir maydonda yengish belgilandi. Bo'ldi, yengildim. Yaqinda og'rib qolgan edim. Shuni mag'durim yo'q. Keyin yoylag'im kelib, qaytib kelishiman. İsmi nima? Kimning bolasisan? İsmim Jamuqa, Jadaran qabilasidan. Sen Jadaran qabilasidanmi? Nima? Sizni biz Jadaranlarni qo'saqdan yetim qolganning avlodi, yot urug'dan bo'lgan deb yaratmay yotamsiz? Jadaranlar bo'rjigin urug'dagilarga o'xshash, hammasi Mo'ng'ul. Lekin sizlar oltin urug'dan. Jamuqa, men bilan qasamlashishni xohlamsan. Sen irodalik, aqlli ekansan. Bash inim bo'lsa-mu, sen bilan oqfuku bo'lib o'tishay deyman. Men Jamuqa bilan qasamlashman. Bugundan boshlab hayot mamotda beni bo'lamiz. Laringizdan mangu yonmaymiz. Bu tush qo'ygan o'shoq yodgor bo'lib qolsin. Do'stimiz tushdek mustahkam bo'lsin. Mening bu iliq o'shug'im, tush qo'ygan o'shug'imda qimmatlik bo'lmasa-mu, lekin e'tiborli narsam. Buningga tush qo'yilmagani bilan sen bo'lgan do'stligim tushdimi mustahkam. Yaraysilar. Çoğun doğanda yayaktık acayip batırmadın bolısılar. Kenala, elikde ikala tanbılışıyorlar, ha? Ya, bay yenilgenmen. Biz qasamlashgan halovatni tan ko'rib choponimi tan tortimiz. Ma'qul, olay. Hocam, Xadim yeni tug'di. Neni tug'ibdi? Qiz tug'ibdi. Oxiri bana qiz tug'ib beribdi-da. Xanimning bu qatim qiz tug'diganligini men burunli bilgan edim. Ha? Sen qanday bilasan? O shuncha ko'p o'g'il tug'di emasmi? Bu qatim albatta
Çoxup kız to'g'ri de. Şu. Bu ketim kız doğdum. Ay, kız olsun bo'pti. 9 yil ichida 4 o'g'il tug'ib berdingiz. Sen kim tug'ding? Mana 6 oldu. Hey, Tömürçin, sınmanga çıkılma. Sizle onu bulmazsa demegenmediler. Ay, bu mükemmel işki ola, to'xtamay to'xsanglar, yana da o'xshash qol, ha? Jığıma, oppoq so'nglim, jığıma, oppoq so'nglim. Qara Tömürçinga, bana nima degan o'xshagan. Qara Tömürçinga dadamga nim degan o'xshagan. Qachig'im chiqib o'ynanglar. Tömürçin, bu yoqqa kel. Apam bilan maslahatlashadigan muhim ish bor. Nima ishdi? Tömürçinni o'ylab qo'yaylik. Nima? O'ylab qo'yaylik deyman. U tex bola tursa. Ay, onaning nazarida bola degan mangu bola. U endi 9 kirsa. 9 yoshli kichik deyilim bo'lmaydi. Qaramamsiz o'g'lingizga yayloqdagi oyg'irdek turmamdi. O'qya, nayza qilishga mohir. Otqa minib olsa, shamoldan qilishmaydigan yigit bo'ldi bu. Lekin bir uyni bosh qo'ymaydi-da. Bosh qila olmayman. Sen nima qildiraysan? Yaylaqning o'sha tinish sharoitidan foydalanib, qo'limda yurdik tog'isini oldiga berib, qo'ng'iroqlar bilan beshini bog'lab qo'yay. Bir necha yildan keyin to'yini qilib ne çevirlik bo'lib ketmaymizmi, ha? Yasugay. Yaylaq odati bo'yicha beshi bog'langan bola qizning uyda ishga yo'g'il bo'lib turadi. Temurchin tex kichik tursa. Qarchi bolasi o'zi ushqandila, qani tiqatidi. Odam bolasi ota-onasidan ayrilgandila, ular o'g'nalaydi. Temurchin bizdan ayrilsa, o'ziga bizga foydali. Undaq o'ylagan bo'lsalar.